Bu yilgi eng zo'r tadbirni o'tkazmoqchimisiz? Unda bu to'plam aynan siz uchun. Zulfiyaxonim tadbirni haqiqiy qizlar bellashuvi qilib o'tkazish uchun tayyor to'plam. Bu yilgi Zulfiyaxonim tadbiri uchun oddiy ssenariy yozmadi. Boshidan oxirigacha o'ylangan sahnaviy, kreativ qizlar energiyasini ochib beradigan bellashuv tayyorladim. Tadbir kreativ boshlanadi, rolli chiqishlar bor, Zulfiya izi bosqichlari bor. Bu judayam kreativ va yangicha, ssenariyda berilgan ilhomli nutqlar, obrazli sahnalar bor. Va ha, ko'rib turganingiz zakovat ham bor. Lekin bu shunchaki savol-javob emas. 16 ta gulli, dizaynli savollar bilan tadbirning eng hayajonli, eng kuchli kulminatsion bosqichi. Zulfiya hayoti va ijodini aks ettiruvchi katta ko'rgazmalar tayyor. Taklifnoma tayyor, shirinlik yopishtiriladigan tashakkurnoma tayyor. Faxriy yorliq bor, guruhlar uchun nishonlar ham tayyor. Hech narsa o'ylab o'tirmaysiz, chop etasiz, sahna qo'yasiz va hammada ta'sir qoldirasiz. Bu shunchaki tadbir emas, bu eng kuchli Zulfiyaxonim darajasidagi chiqish bo'lishi aniq.